Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan juda ham oson va mazali bo'lgan pechenyeni tayyorlaymiz. Buning uchun kerak bo'ladi un 330-350 gram atrofida un ketadi. 1 chimdim tuz, 1 choy qoshig'ida razrxlitr, 3-4 osh qoshig'ida shakar. Tabingizga qarab ko'proq yoki kamroq solishingiz mumkin. Yaxshilab aralashtirib olamiz hammasini. Endi xona haroratida turgan sariyog' yoki margarinimizni solib, kroshka holatiga olib kelib olamiz. Qo'limiz bilan yaxshilab uqalab, bir xil massa bo'lguncha. Men vanilin solish esimdan chiqib qopti, haliroq sovordim. Shu unli massaga qo'shib yorsanglar yana ham yaxshi. Endi bitta tuxumni chaqamiz va 100 gramda qatiq solib, xamir qorishni boshlaymiz. Qatiq yoki smetana ishlatishingiz mumkin. Yumshoq qo'lga yopishadiganroq xamir bo'ladi. Xamirimiz juda ham ko'p un ishlatish kerak emas. Mana vanilin qo'shib yordim men ozgina. Vanilin esimdan chiqib qolganligi uchun orasiga qo'shib yana xamirni qorib yordim. Ko'p un qo'shib yorsa qattiqroq bo'lib qoladi pechenyemiz. Xamirimiz qora bo'lgandan keyin suvali holatiga olib kelib olamiz va xolodilnikka ozgina vaqtga qo'yib qo'yamiz. 15-20 daqiqa davomida xolodilnikda ozgina tursa xamirlarimiz shaklini chiroyliroq ushlab turadi. Chunki margarinlar yumshab ketib qoladi xamir qorish davomida. Xolodilnikdan olgandan keyin ozgina unlab bunlab yoyib olamiz. Jo'va yordamida yupqaroq qilib to'rtburchak shaklda yoyib oldim. Iloji boricha to'rtburchak shaklga olib kelib oldim. Kanalimizni YouTube, Telegram, Facebook va Instagram tarmoqlarida ham kuzatib borishingiz mumkin. Sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, albatta yaqinlaringizga ham taklif qiling. Mana xamirimizni yoyib oldik, yupqaroq qilib yoyib oldim. Endi bitta tuxumni chaqib, tuxumni surib chiqamiz. Shunaqa is tushiradigan formam bor edi, shunda is tushirib oldim. Bu xohishingizga qarab tushirishingiz mumkin, yo qilmasangiz ham bo'ladi. Endi shakar bilan sepib oldim, shakarlar sepib chiqdim ustiga. Endi xamirimizni kesib chiqamiz. To'rtburchak shaklda kesib oldim, keyin uchburchak shaklga bo'lib chiqdim. Hammasini tayyorlab bo'lganimizdan keyin pergament qog'oz to'shalgan gazli stullarimizga terib olamiz. Va oldindan qizdirilgan gaz duxovkasida 15-20 daqiqa davomida tillarangga kirguncha pishirib olamiz. Mana pechenyelarimiz pishib tayyor bo'ldi, juda ham mazali. Kumur-kumur qiladigan, bolalarga ham juda ham yoqadigan pechenye chiqadi. Ichlari ham g'ovak-g'ovak bo'lib chiqqan, mazasi ham juda ham mazali. Albatta tayyorlab ko'ring, sizlarga ham yoqadi deb o'ylayman. Video ma'qul kelgan bo'lsa, albatta like bosib, kommentariya qoldiring. Kanalimizdan uzoqlashmang.